Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alloh taolo Ramazon oyida tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yergashgan holda tunda qilayotgan ibodatlarimizni taoatlari barchasi Allohning huzurida qabul bo'lishligini va biz uchun va'da qilingan ajr hasanot bo'lishligini Alloh o'zi muvaffaq qilsin. Va so'zimiz avvalda har doim hamma so'zi nihoyasida tashakkur bildiradi, lekin shu naqangi xayrli ishlarni qilayotgan boshlagan akalarimiz, ukalarimiz, birodarlarimizga Alloh taolo o'zi kuch-quvvatni, shijoatni bersinki, har doim el yurtga yaxshilikni, ma'rifatni ulashishlikda davomli bo'lishliklarini va bu narsaning natijasini dunyoda ham Robbimizga Allohga yo'liqqan paytda ham topishliklarini Alloh o'zi muvaffaq aylasin. Endi to'g'ridan-to'g'ri mavzularimiz haqida suhbatlashadigan bo'lsak, darhaqiqat Ramazon oyi har doim har yili takrorlanib keladigan, bir yilda bir marta keladigan oy. Va Ramazon oyidagi mavzular ham o'zi aslida takrorlanib keladi. Bugun bizni agar mavzuga doir Ramazon haqida gapirilayotgan gap, tarbiya, axloq, diyonat haqida gapirayotgan gapimizni biron bittasi insonga yangilik bo'lmaydi. Bu gapni eshitmaganidan, bu yangilik gap edi, deyilgan gap yo'q. Xususan masalan Ramazon oyini ismlari juda ham ko'p. Ularning ismlarining orasida Ramazon Shahrut Tarbiya, tarbiya oyi deb nomlanadi. Tarbiya nimadan? Insonni xulqini, odobini go'zal qiladi. Haromdan tiyilishlikni o'rgatadi. Alloh subhanahu va taoloning buyrug'iga bo'ysunishlikni o'rgatadigan, demak, tarbiya oyi. Endi tarbiya nimadan? Biz ko'rsatuvning mavzusi o'laroq, demak, Ramazon ro'zasi faqatgina Alloh subhanahu va taolo muboh qilgan yeyish, ichish va shahvatni halol yo'lga qoldirishlikdan Alloh subhanahu va taolo roziligi uchun tongdan tungacha tiyilishligimiz, quyosh botgungacha bo'lgan oraliqda tiyilishligimizga aynan ro'za deyiladi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan bizga ma'lum bo'ladiki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man lam yada' qawla zur va amala bihi fala hajata lillahi min an yada' ta'amahu va sharobahu." Demak, kimda-kim qawli zur, yolg'on gapini, yolg'on so'zlarini, buxtonlarini, tuhmatlarini, shunga o'xshagan shuni atrofidagi narsalarni, yomon so'zlarni tashlamaydigan bo'lsa, va unga amal qilishlikni tashlamaydigan bo'lsa, shuni orqasidan ergashib, shunga muvofiq yashashlikni tashlamaydigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taologa uni taomini, sharobini tashaganligini hojati yo'q. Bu narsani Alloh subhanahu va taoloning huzurida e'tibori yo'q, deb turib payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, roza, biz aytgan yuqoridagi narsalar, muboh narsalardan tiyilishlik jismni ro'zasi bo'ladigan bo'lsa, va shu bilan birgalikda ruhni, qalbni ro'zasi ham bor. Qalbni ro'zasi bu Alloh subhanahu va taolo man qilgan yolg'on gapirish. Bu o'zi aslida musulmon uchun ro'za bo'lmagan paytda ham harom. Ro'za tutmagan hamma hayotimizda Alloh subhanahu va taolo kizbni, yolg'onni harom qildi mutlaq. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmon kishi biron bitta sifat bilan sifatlanishi mumkin, lekin u kazzob yoki bo'lmasa xoin degan sifat bilan sifatlana olmaydi deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat. Umuman musulmonga to'g'ri kelmaydigan, aslida musulmonning sha'niga yarashmaydigan narsa yolg'on. Yomonligi, uni gunohini shiddatini biz Qur'ondan, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan bilamiz. Va undan keyingisi, demak, g'ibat. G'ibat bu birodarni go'shini tiriklayin yegan ekanligini Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bayonni keltirdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buni katta gunohlardan, gunoh kabiralardan ekanliklarini bayonlarini keltirdilar. Demak, bu ro'za emas paytda ham o'zi aslida harom. Lekin ro'zada saqlanishlikka, tiyilishlikka haqliroq. Va bundan boshqa hamma narsa, til bilan qilinadigan gunohni jamiyikisi borki, chaqimchilik, bo'xton qilish, so'kinish, musulmonga yarashmaydi. Fisq so'zlarni gapirish, birovni haqorat qilish, birovni ko'ngliga, diliga azob beradigan gaplarni gapirish. Umuman hammasini shariat harom qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam buni harom ekanligini bizga bayonni keltirdilar. Endi Ramazon oyi biz uchun imkoniyat, biz uchun fursat. Biz bundan oldingi Sha'bon oyida bunaqa ish qila olmadik. Rajab oyida qila olmadik, yoki bo'lmasa Zulqa'da, Zulhijja, Muharram oyida o'zimizni tiya olmadik, o'zimizni to'xtata olmadik. Biz uchun chiroyli ko'rinaverdi. G'ibat, chaqimchilik, yolg'on hammasi insonni go'yoki tiliga oson, so'ziga qulay bo'lgan narsa, u undan tiyilmaydi, go'yo mazza qiladi, qaysidir ma'noda gapirib turib, rohatlanadi, og'ziga kelgan gapini gapirib yubordim, deb turib qo'yadi, o'zini o'zi oqlaydi. Lekin Ramazonda endi Alloh subhanahu va taolo bizga bir fursatni, bir imkoniyatni beryaptiki, tag'yir, o'zgarishlik imkoniyatini beryapti. O'zgarish imkoniyati bor. Ramazonda Alloh subhanahu va taolo halol bo'lgan, muboh bo'lgan narsalarni tashlagan. Shu bilan birgalikda ularni haromlardan ham tiyilingan, harom bo'lgan narsalardan ham tiyilingan deb turib bizga buyruqni berdi va bizni namunamiz, biz ergashadigan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aynan ro'zani kayfiyatini
to'lig'i qanday bo'lishligini bizga bayonni keltirib o'tdilar. Endi alhamdulillah biz Ramazon oyiga yetib keldik. Bugun diyorlarimizda roza tutayotgan insonlar ko'p. Ko'pchilikdan eshitamiz, ko'pchilikdan suhbat qilgan paytimizda biron bir majlisda bundan oldingi muddatlarda kam edi. Lekin alhamdulillah bu yil har yilgidan ko'ra ro'zador vatandoshlarimiz, dindoshlarimiz juda ham ko'p. Alloh taolo ziyoda qilsin. Endi jism ro'zasi bilan birgalikda qalb ruh ro'zasini ham amalga oshirishligimizni yomon xulqlardan umuman musulmonning sha'niga to'g'ri kelmaydigan insonni karomatini, insonni mukarramligini ketkizadigan iflos, jirkanch so'zlardan omonda bo'lishligimizni Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin va Ramazon oyidan chiqar ekanmiz haqiqiy musulmonga loyiq kayfiyatda, axloqan, diyonatan go'zal shaklda chiqishligimizni Alloh taboraka va taolo hammamizga o'zi muvaffaq qilsin va bizni yolg'ondan, g'ibat, chaqimchilik, til balosidan omonda bo'lishligimizni Alloh o'zi muvaffaq aylasin.